Aka, брат, брат. Son ayting, pul yutib olasiz. Son. 1 dan 100 gacha turgan soningiz. 99 bo'ladi. Oling, aka, 99-pul sizga. Saning. Qani, ketdi. Birinchi marta uchrash. Ha, birinchi marta, aka, hali ko'p uchraysiz, aka. Bizga barcha доставщик lar 100 solishi, chunki Temur bilan доставщик lar bilan juda ham ko'p bo'ladi. Qaranglar, do'stlar, hozir homiylarimizga, akamizga подписка bosgan bo'lsalar, ya'ni men подписка bosgan odamlarga подписка bosgan bo'lsalar, 20 million beramiz. Agar oxirgi 10 ta videomizda хотя бы 3 ta donasiga like bosgan, bosib qo'ygan bo'lsalar, 100 dollar beramiz. Telegram va istoriyamiz uchun 500 ming so'mdan beramiz. Telegram kanalimizga подписка bosishni unutmanglar, do'stlar. Shartlar bajariladi. Keyin hozir bizadagi aksiya, kimga живой obunachi kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir bizning aksiyadagi narximizni 10 mingta живой o'zbek obunachini atigi 250 ming so'mga o'tkazib beryapmiz, do'stlar. Bizlar bilan birga rivojlaninglar. 92, 93, 94, 95. 96, 90, 99, 50 ming yutuq. Oling, aka, oling, oling 50 ming. Gap bo'lishi mumkin emas, aka. Qarang, aka, sizda hozir 20 million yutib olish imkoniyati bor. Uning uchun siz Temur брат ga va Temur брат ni homiylariga подписка bosgan bo'lishingiz kerak. 100 dollar beramiz agar oxirgi 10 ta 10 ta video, mana, oxirgi 10 ta videoni hatto 3 ta donasiga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz. Istoriyamni ko'rganingiz uchun 500 ming so'm, Telegramga подписка bosganingiz uchun, kanalimizga uchun 500 ming so'm. Yo, sizni birinchi marta ko'rdim. Birinchi marta ham joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Xo'p, aka, главный mani eshitganingiz, aka. Do'stlar, qaranglar, shu imkoniyat albatta sizlarda bor. Sizlar ko'rayotgan videolarga like bosinglar, homiylarimizga подписка bosinglar, keyingi ishtirokchilar bo'lsanglar, albatta pul yutuqlarning egasizlar bo'lasizlar. Qani, go.